Xullas o'rta. Adamlarga 1 yil timos qiluvdim. Mana shu toycha osoq qordilar. Zo'r, gap yo'q do'stim. Senga mazada. Ota-onangga bir og'iz aytsang, bir zumda muhayyo qilishadi. Ha, endi muhayyo qilmasalar ham bo'lmaydi-da. O'zi bitta bitta o'g'illari bo'lsam, menda erkak toylariga qilmasa kimga qiladi? Bitta o'g'il bo'lish mazza-ya. Ota-onangni hamma meros senda qoladi. O'zing ham bitta o'g'ilsan-ku? Qayoqda? Uzatilgan opam borlar-ku. Opam uyga kelganda, oyim uyni ko'chirib berib oladi. Undan tashqari yaqinda janchalik bo'laman deb turibman. Onam o'lib tirilib, beshik to'yiga tayyorgarlik ko'ryaptilar. Ha, gap yo'qda degin. Tushunarli. Mayli o'rta. Xabi bo'lma. Senga ham xudoni atagani bordir. Ja bunaqasi bo'lmasa ham, sal eskirog'ini, minilgarrog'ini olarsan. Lekin bir narsaga hayronman-da. Hech nima bo'lmasa, sen insan nimani yaxshi ko'rib qolgan? Ko'ngilga buyruq berib bo'lmaydi-yu. Bo'pti, o'rtoq, men boray. Ishlarim bor. Gaplasharmiz. Mayli, sog' bo'lgin. Sog' bo'lasan. İçi yonib ketdi o'zi ham. Sen hali mashinani tushingda ham ko'rmaysan. Lekin sevinch seni tanlaganiga hayronman-da. Shartta sevinchga sovch qo'yib yuborsammikin? Hali shoshmay tur. Senikidan ham zo'r mashina olib, bir ichingni yondirmasam. Endichi ancha sarpa so'rovlarim bitib qoldi. Endi adajoningizni bir kuch to'plab toyaga pul yig'masangiz bo'lmaydi. Nima? Toy desam? Baraka topgur onasi. Shuncha sarpa so'roq qilding. Endi toy olib borishga balo bormi? Hamunaqa urf odatlar allaqachon qolib ketgan-ku. Voy toba, peshonamizga o'g'il nabira beryapti-ku, xursand bo'lib toy qilmaymizmi? Ha? Xursand bo'lishimiz kerak-ku. Xursand bo'lishing yaxshi-ku. Esingdan chiqqan bo'lsa, eslatib qo'y. Sani bu qizingdan boshqa yana bitta ayolda poylab turgan erkak o'g'ling bor. Bilaman. Hali uni ham uylantirishimiz kerak, onasi. Xudoga shukr. Ketma-ket, bunisidan qutulib olib, uni boshlaymiz. Sekin-sekin-de, adajons. Fe'lingizni keyin qiling. Onasi, fe'lim keng. Cho'nchagim tor. Voy toba, shukr qiling. Shukr qilsangiz hammasi joyida bo'ladi. Umrim bino bo'ldi. Ana o'zi ham keldi. Ha, yosh keldi. Hay hay hay, to'kilyapti sekin. Hey, ichiga o'tishdimi? Voy, bir ko'tarishni eshitding-a? Ha, o'tishdi. Nima bo'ldi? Sizlar qizingizlarga mol dunyo qilish bilan bandsizlar. Voy, buni qaragin, buni qaragin, havas qilsa arziydi. Mana buni qara, kichkina kuyov bola, kichkina kuyov bola. Ko'rasiz. Meni ham kimdir o'ylaydimi bu uyda? Bu nima degani? Ha? Menga qara. Opangdan beshigidan o'g'il to'ylardan qutulmasak, keyin senga harakat qilamiz, bolam. Ungacha men eski to'rvamni sudrab piyoda yuraveraymi? Shunaqami? Ulfatlarim qatorasiga mashina minib yurishibdi. Men esa piyoda yuribman hali. Tinchlikmi? Yana qanaqa erkaklikni boshlamoqchisan? Dada, 22 ga kirdim. Men ham chiroyli mashinalar haydab sizlarni olib yurgim keladi. Hech bizani olib yurmay qo'yaqa. O'rtoqlarimning oldida boshimni mag'rur ko'tarib yurgim keladi. Iya? Nima o'g'lim? Bu metroda,
Avtobüsde yürgenlerin hammasını boşa ilgiliyip yürgen eken mi? Hmm. Biz bilmeyiz eken, bize kahvaltı. Hey. Şunki yaşımızı yıkırıp, biz hem avtobüsde yürüp katta bulduk bu olam. Uzumuzu yemeye, içmeye, arzu havasımızdan vazgeçip, seyirlerini oylayıp, ertege şu ballarımız kıynelmesin, yaşı üyde yaşasın deyip, bağırımızı toprak bile karıp, bana şu üç aylarını ikilemiz, halal mihnetimiz bile kıldık. Hali geçe biz hem, maşine mügenimiz yok bu olam. Az yine sabır kıl. Ya koysayız çi bu geplerini. Ondan kore menge nekse ya ki cintir haberin. Bu mese... Değil bu mese bizi uşak burasan mı? Sizlerge kol kotara bakmak bu genim yok. Buna ki külgü bu yaşa genden kore. Ulemen kutulemen. Ay Kudayım ey. Kudayım ey. Şu gepten başka sana bilmiydi ya. Ulemen kutulemen. Ulemen kutulemen. Ulemen de korkutadı ya bunu izle. Ne kılış kere bu balana? Hayran mı? Şu oğlunu esliysem mi? Şu yaşlıgı diyeyim ki, şu kılığı bolardı. Ne bana cancak kılıp boşayım aldırardı içinden mi? O bir makinçe koymazdı. Hani tomla geçip kolum uzunumu taşıyamadım. Her dönem korkutardı bizden yüreğimizi yorup. Bunu siz erkelettiniz. Yok, onası bu senin terbiyen. Ne madde o birinde bana koymazdı halı canımge. Şu, şu. Yakşı bulsa otan terbiyesi. Yaman bulsa onun terbiyesi bulur. Yine makli. Yol kızım dedim. Kettem otip gitgenden giyin. İşan geldim şu bop kaldı da dedesin. Ey. Ben akıbet. Bolam ha, bolam. Keç bo'lganda qayerlarda yuribsan? Na onangni, na meni o'ylaysan. Axir onang xavotiri olib kuyib ketdi-ku. Na kunduzi, na kechqurun halovati yo'q. Bu bolani xayolida nimalar yurganikini. Bolam ha, bolam. Nima qilganing bu? Sal bundan o'zing qo'lga olsang bo'lmaydimi? Nora tur. Mahmud aka. Mahmud aka. Mahmud aka. Assalomu alaykum Mahmud aka. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Sizni bir xudo asradi. Nima gap, tinchlikmi? Mashinada ketayotsam o'g'lingiz Botir katta suv yoqasida o'zini suvga tashlamoqchi bo'lib turgan ekan. Nima? Suvga? Bolam esing yeding. Nima bo'ldi senga? Uning bu xabarni eshitsa bilasan, yuragi yorilib o'ladi-yu. Xavotir olmang, o'g'lingiz soppa-sog. Faqat nimadandir qattiq xafa bo'lganmi deyman, yo'l bo'yi so'rasam ham hech narsa demay keldi. Yaki o'zi bekor ushab qoldingiz-da meni. Kujon. Sapomi, bularni hozir shunaqa o'spirin yoshda. Hali ham katta bo'lib aql kirgani yo'q. Bo'lib turadi, amaka. Lekin ehtiyot bo'lish kerak. Mana bir hamkasbimning o'g'li uydagilari bilan janjallashib, o'ksiz ichib o'lib ketdi. Bu yoshda bulardan har narsani kutsa bo'ladi. Mayli, amaka, ehtiyot bo'linglar. Men ketdim. Bolam, bu nima qilganing? A? Sen bizi adayı tamam kıldın ki. Dede, sizlerge meni keragim yok. Bu nima deganing? Fakat Gulnoz opam bo'lsa bo'ldi sizlerge. Axir, men ham o'rtoqlarimga o'xshab boy bo'lgim keladi. Boy bo'lgim kelsa ishla. Uchta ishga joylashtirib qo'ydim.
Uchalasini qoyil qilib bo'shab keldik. Arzimagan pulga ishlab jinni bo'pmanmi? O, bolam. Yaxshi ish. Ko'chada yotmaydi, mana meni oldim. Sen tengilar. Allaqachon ishlab pul topib, uylanib bolali ham bo'lishgan. Uylantiring. Sevgan qizim bor. Kelin tayyor. Lekin siz opajonimni to'yidan, sarpolaridan hech qachon orttirmaysiz. O'sha yeb to'ymas qudalaringiz bo'lsa bo'ldi sizga. Ortiqcha bo'lsam, tinchgina go'rga borib yota qolay. Tavba degin bolam, tavba degin. O'lish oson ekanmi? Axir onang bilan biz nafaqadagi odam bo'lsak, mashinaga shuncha pulni qayerdan olamiz? Dada, siz nafaqangizga 5 ta kambag'alni boqsa bo'ladi. Axir necha yil harbiy sohada ishlagansiz-ku? Ming afsus. Shuncha shogirdlarimga metin tarbiya beribman-u, o'zimni o'g'limni esdan chiqaribman. Dada, yana boshladingizmi? O'z sizlardan o'lib qutulmasam qutulmayman shekilli. Bo'ldi hali. Nuqul o'laman, o'laman deb jonga tegdik-ku. Nima, o'lish oson ekanmi? Hamma ham Xudoim peshonasiga bergan umrni ko'radi. Bu ketishda men Xudoim peshonamga yozgan umrni kutib o'tirmasam kerak. Seni ham piyoda olib yuraverib charchatib qo'ydim. Voy, nimaga unaqa deysiz? Piyoda yurishni foydasi katta bo'lsa ham, men ham charchaganim yo'q. Keyin uyim ham yaqin bo'lsa, maza qilib suhbatlashib borsak, nimasi yomon? Ozgina sabr qilsang, yaqinda mashina olaman. Keyin seni oldi o'rindig'ida olib yuraman. Botir aka, yana ota-onangizni qiynayapsizmi? Nimaga unaqa deysiz? Hali tuzukroq ishga joylashmagan bo'lsangiz, mashinaga pulni qayerdan olmoqchisiz? Yo'q bilan ishing bo'lmasin. Sevinch. Sen bilasanmi? Boshqa qizlarga umuman o'xshamaysan. Mehribonsan. Ota-onam deb o'ylaysan. Boshqa qizlar esa unday emas. Boshqa qizlar qanaqaligini siz qayerdan bilasiz? Axir, maktab paytidan beri birga bo'lsak, yoki men bilmagan boshqa kimdir bormi? Yo'q. Sendan boshqasiga umuman qaramayman-ku. Qarasam, o'lib ketay. Uf, yana shunaqa bachkana so'zingiz boshladingizmi? Bu aytishlar bo'yicha odamni yelkasida farishta o'tirib, omin deb turar ekan. Xudo asrab shu paytda yomon niyatingizga omin deb varsa, yomon bo'ladi lekin. Shuning uchun unaqa demay. Xo'p. Yur endi, ovqatlanaylik. Ertalab hech narsa yemay chiqdim. Yo'q, nimaga? Ketdik. Ochilmagan ekan. Botir? Nima qilsan? Nima bu? Kabob yeyib turdim,
piyozda o'kisgan ekan. Tinchlikmi? Mana bir hamkasbimning o'g'li uydagilari bilan janjallashib o'ksiz ichi bo'lib ketdi. Biroz charchama shekilli o'g'lim. Mayli. Keling, o'tiring, kabob yeymiz. Yo'q, yo'q. Yo'q, bolam oshmiz. Faqat o'ksizni pichoqda ochadi. Dadam beni o'ksiz ichyapti deb o'yladilar shekilli. Ha, qo'rqmas ekansiz ha otaginam. Yana bir shunaqa qo'rqitsam, darvoza tagida yangi mashina turibdi. Shoshma. Men senga keyinroq boraman. Botir. Yonimdan tanimay o'tib ketyapsanmi? O'rtoq, qalaysan? Qalaysan? Sog'ligingni yaxshimi, charchamayapsan? Ishlaring bormi? Rahmat, aka. Sen bola hali bir mashina olmaysanmi deyman-da. Uydagilar avval ikki oyoqlisini olgin, keyin to'rt oyoqlisini olib beramiz deyishdi. Zo'r gap aytishibdi lekin. Yaqinda Sevinchga sotib jo'natman. Ha, shunaqa degin. Lekin menda sal boshqacha ro'yang kerak va. Tinchlik. Ha, tinchlik. Xullas, odamlar bilan Sevinch adasi tanish ekan. Sevinch adasi nima deganmish? Ha, endi uzatsam, sizikidagi oilaga uzataman-da, qizimmi deganmish. Xonim, sen juda yaxshi bilasan-ku biz. Sevinch bilan bir yildan beri yaxshi ko'rib yuribmiz. To'g'ri, to'g'ri, o'rtoq, men bilaman, lekin buni odamlar bilmaydilar-ku. Bu haqida hatto ketdim ham. Ada, bunaqa ish qilmaylik. Sevinch meni eng yaqin o'rtog'im bilan sevishadi dedim. Ishq boshqa, havas boshqa. Muhabbat boshqa, oila boshqa dedilar. Men qara, ataylab jig'imga tegayotgan bo'lsang, gapirma. Do'stim, nimaga sani jig'inga tegaman? Og'ayni, endi salom to'g'ri tushundi. Sevinch adasi ham qizini tayini yo'q, ishi yo'q, puli yo'q bolaga. Menga qara. Og'zingga qarab gapir. Do'stim bo'lib turib, orqamdan pichoq sanchibsanmi? Tort qo'lingni. Nima qilsa? Menga nima deysan? Xullas, endi hammasini Sevinch qarori hal qiladi. Yugurgandek emas, buyurgandek. Menni o'pkalab yurma. Ablah. Voy rahmat Qudajon, rahmat. Voy eson omon qutulmabdi ha. Voy Xudoga shukr, ha Xudoga shukr. Yangilikni o'zingizdan eshitdim. Sovinchni o'zingizga beraman. Ha. Voy aytganingizdek-da, ha. Voy beshikka tayyor turibmiz. Xolasiz, o'g'il to'yini ham, masarbolarni hammasini tayyorlab qo'yganman, Qudajon. Aylanib ketdi. Eson omon qutulganiga shukr. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nima desiz shu? Qachon desiz shu? Xo'p, xo'p, xo'p. Rahmat, kelinglar bu yerdan. Xo'p. Voy, Xudoga shukr, ey, Xudoga shukr, ey. Voy. Voy, adajon, suyinchi bering. Qizimiz eson-omon qutulibdi, o'g'il. Shunaqami, ey, Alloh umr bilan bersin. Ha, Dilvar xonim, o'zingizga moray bo'lsin edi, navaralar, ha. Ey, umr bilan, rizq bilan bergan bo'lsin. Teng qullarimizdan ancha kech qoldik-ku endi, mayli, shunday ham bo'lsa. Hech qisi yo'q, onajonimiz. Katta o'g'lim bo'lganda bundan ham vaqtliroq navarali bo'lardi. Xursandchilik bo'lsa ham yig'laveradi bu. Xudoga shukr qilgin. Hechdan ko'ra kech dedi-ku. Xudo rahmat qilsin bolajonim. Ha, shunaqa deydi Xudo. Mana biz ham bo'lmasam. Ha? Yangi xushxabar bilan keldik. Nima ekan?
Biz yem işi bitti. Ha? Oğluzi kuda kalırsa, kreditke maşanın kadakmetini halkıp geldi. Vay, vay bereket tabi, vay kursan boladı gen buldu boli canıma. Meykari, haligi hamma uydaki pullarını op çıkıp getip size. Hatta oğlumla ilanı yem op çıkıp getip siz. Şimdi pul kereyi bu pısı kalkı yuguramız. Şimdi ona oylama anası. Şimdi sen bilen bizi, 3 yıl bana bu kredi tüplünü tolakınca, oluşa hakkımız yok. Hazır eskursun. Mahalle. Buna valla bunu yap kutulu alalımız anası. Vay kudu ağır. Lekin 3-4 günde maşına çıkardı yani. Ha? Oğlun kip kosa. Rasa kursan bula diyen oldu ya. Maşını o birin de duru diye. Dede! Ana hocam kip kosa. Vay bula canım. Kip bula? Vay soğuyun içi bir. Tağa buldun, tağa. Ciğerle mi var ya mısın? Oğlum. Bana bu yengeyle içtik, üç yıl geldi kuda kalırsa kreditke. Senge yenge maşını al yapmış. 3-4 gündeki kuda kalırsa tuğluya külünge soğuğa böldü ona. Kudaya şükür. Benim için bu azı. Bunu mu dedi yani? Sevgen kızın mı dadası? Kızını ortağımda uzatı yaptı. Ha, şimdi tadır, şuna kadar şimdi. Bir iki yıldan ki uylandırır mısın seni hem? Bana... Opa insanıma kutul vardı, beşikini ot kız var iyilik, oğul doyunu ot kız var iyilik. Sekin sekin bulat de bulam. Sekin sekin deyip dursayız, sevgenin bitti balalı bu kola diyor. Yertege yok, savçılıkke borasız. Toy başlayımız. Ulaki yok, halimiz yok ha dadas. Bu mu sen mi bulat? Bana başın bir kaşı için taş sıkadı mı? Bana indi ben sana işini kalk geldim. Ertege, opeyini, navara, beşi toyunu otuz varışımız kere. Sen sabır kıyın. Bulanı otuz varıydı ki sen toyunge hareket kılamız. Bana ertege, onayın baratı, uşa sevgen kızıydıkken. Sal, narrakka burar ilge, başını boylayıp geledi. Hon mu? Ha? Na onu sevgi konadı, na bunu sevgi konadı. Nime ki, bilet miyim de, poiz kayarı ketedi de oturuveresizler mi? Ha, başını boylayıp geledi, şuna kabul etti. Ungeçe. Sevgenin başkasıyı teyip getirdi, ben ise koşanı görmeyi olup getirirken ben. Nefesini sıkır, yaşayın deyip şuna kaydın tabi. Buranlarsa abirmesiyiz, tam geçip uzunmu taşıyım andırdı. Şu adeti kamadı kamadı ya. Tabi kıldım, bolayım şuna kıp oladı mı? Ey, anası. Turup bolayı ne haramıysa mı? O kut gelip çıkmadı bu. Ozi yaşamıkken, hali kıramadıysam, eşikini kupla yaptı. Yani bir balanın başına yürümezsin. Şunca hırsancılığını rasva kıldı. İnanmak lazım dadası. O şey yakış görgen kızdaki soğukçılıkki boramızsam, ulu hop dıp koysa. Toyu yani elge kutmaymaz, bu yıl kalasıla deyse, kayaka bor ama, ha? O zaten şu balayını hurmaça kırgılardan toydum da. Ha, üyleniş niyeti borarken, şunu ayıp mıydı mı? Ben başından tohtat, durardım. Beye kare, o şey, pullanı kaytarması bu mıydı mı? Kanak kaytarsa, o salonga büyütmek gitti, kaytarı bu mıydı mı? Bu balayı. Ben olamam, ben özümü öldüremem de bir yüreğimizde ağabeyim, ağabeyim bu ahmak. Kaçan adam olalım. Çünkü yetişerken de, ota onayım bulsa bulsun, ağzı burnu bulmasın deyip. Ve ota onam, ne mi yiyip, ne mi içi yaptı, ne mi ki yaptı deyip, sormasa kendi anası. Dadası, yeniden baklamız. Şimdi sana başımı katırmıyor anası. Bundan göre turgun de. Böyleyin ne havara. Yine bir balağın başına yürümesin. Ya kudayım iyi, kudayım iyi. Vay bolam, ona ısın bolam. Nima qilib qo'yding, bolajonim? Vay dadasi.
Keling, keling, marhamat. Keling amaka. Mumkin. Mumkin, rahmat. Keling, o'tiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, doktor? Yaxshimisiz. Boya o'g'lingizga birinchi yordam ko'rsatib shoshilib gaplasha olmadik. Nima bo'ldi aslida? Men bunaqa holatlarda ichki ishlarga xabar berishim kerak. Esini tanibdiki bu bola yoshligidagi qilig'ini qo'ymaydi. Yoshligida ham shunaqa nima aytsa shuni qildirardi de, aytganini oldirmasangiz to'polon qilardi. Shu qilig'i hali ham davom etyapti. Hozirgacha uni olib bermasangiz o'zimni o'ldiraman, buni qilmasangiz o'zimni o'ldiraman degan odati qolgani yo'q. Bu safar nima bo'ldi? Yaqinda mashina olib berasiz deb to'polon qildi. Olib bermasangiz o'zimni bir narsa qilaman deb. Qo'shnimiz o'zini suvga tashlamoqchi bo'lganini ko'rib o'sha olib uyga olib keldi. Endi bugun qizimiz ko'zi yorigan edi. Muborak bo'lsin. Bu yerdan yana bitta gap topib kelib qoldi. Yugurib kelib hammamizni boshimizni qotirib nimamish sevgan qizini otasi boshqa kimgadir berayotganmish. Tez shuni olib berasizlar, to'y qilamiz deb turasa bo'ladi. Kechirasam aka, o'g'lingiz yoshi adashmasam 22-larda. Yaqinda 23-ga ham to'ladi. Shuncha sizlardan pul talab qilganiga yarasha o'zi ham uyoq-buyoqda ishlaydimi? Hech bo'lmasa oylik olib kiradimi uyga? Yo'q. O'sha kollejni bitirgandan keyin ochiq havoga direktor bo'lib yuribdi. 3 marta ishga kirdi, uchalasidan ham haydaldi. Boqaman deding. Endi nima qilsa ham farzandimizda doktor. Menga qarang. O'g'limga nima bo'ldi? Nega ko'zini ochmayapti? O'z nima deb o'ylaysiz? Ikki pochka har xil dorini ichgan odam nima bo'lishi mumkin? Endi o'g'lingiz kelgan ekan, qo'yavering, o'laversin. Yo'q, yo'q, naqa demang. Axir u yolg'iz o'g'il. Doktor, nima qilsa ham o'g'limni asrab qoling. Agar dori darmon kerak bo'lsa aytavering. Men hammasini olib beraman. Iltimos, faqat o'g'limni saqlab qoling. Bechora otaya. Ahmoq. Nodon bola. Mana endi haqiqiy o'lim talabasi qanday bo'lishini bir ko'rib qo'y. Amaka. Ustaba. Menga qarang. O'g'lingizni to'g'ri yo'lga boshlashni bir yo'li bor, agar rozi bo'lsangiz. Mayli. Qanday yo'l ekan? Kasalni varaqasini olib keldingizmi? Afsus. Kechga qolmas. Dorilar zaharga aylanib ulguribdi. Doktor, endi nima bo'ladi? Ota-onasi shu yerdami? Ha, ular shu yerda. Onasiga indamang. Otasiga sekin o'zim tushuntiraman. O'g'lingizga bir kunlik umr qolganda. Axir kelishlari bilan ichaklarini yuvgandik, nohotki ta'siri bo'lmagan bo'lsa. Ozmuncha dori ichilmagan. Bu dorilar organizmga tushib, juda ham katta bir zahar tarqatgan. Doktor, bu nima deganingiz? Axir men yashashim kerak. Men hali yoshman-ku. Iltimos meni o'zingizga bosing. Meni asrab qoling, doktor. Tinchlantiruvchi dori qiling, tayyorlab qo'yganman. Doktor, men tinchlanib olganman. Qanaqasiga? Doktor, meni asrab qolishingiz kerak. Doktor, sizga gapiryapman. Meni asrab qoling, iltimos. Men hali yoshman, doktor, meni asrab qoling. Iltimos. Men o'lishim kerak emas. Bu dorini olgandan keyin yaxshi bo'lib ketamanmi? Bu dori bir soatgacha yordam beradi. Yashab qolishingiz kafolati yo'q. Qanaqasiga bir soatdan keyin, doktor, men... Doktor... Doktor, iltimos, men yashab qolishim kerak. Tanam qizib ketyapti.
Doktor, hamma joyim qizib ketyapti. Axir men oyimning vitamin dorilarini ichgandim. Nega ular ekanman? Bu nima deganingiz? To'g'ri. Sen bitta ichmagansan. Ko'p ichgansan. Shuning uchun ham doktorlar har bir dorini dozasini belgilab beradi. Meni asrab qolish sizning burchingiz. Qanday qilib bo'lmasin, meni asrab qoling. Hech kim senga bir qutdor hech kim demagan. Bir kundan keyin ruhing tanang tark etadi. Yo jannati, yo dozaxiy bo'lasan. Shuni eshitganmanki, o'zini o'zi o'ldirganga janoza o'qilmaydi dedi. Yo'q, men o'lishim kerak emas, doktor. Menga yordam bering, men o'lishni istamayman. Ey xudoyim. Nimalar qilib qo'ydim, o'zing kechir. Men shunchaki biroz qo'rqitmoqchi edim. O'lishni xohlamayman. Hamma yog'im qizib ketyapti. Meni asrab qolinglar, iltimos. Doktor, meni asrab qoling. Allohim, o'zing kechir meni. Hop kirib ketish kerak, to'rsa tovushdi. Oshqozon yo'q bo'lishdi, nima gap, nima so'z? Onasi, bo'ldi qiyin, ko'p yo'lurmagin. Xavotir olma, o'g'ling sog'ayib ketadi. Bir kirib chiqsak bo'lmasmikin, ha? To'xta, sen o'tirib turgin. Ben o'zim kirib chiqaman, xo'p? Mana kirsam-chi? Yo, sen hozir bu yig'ing bilan doktor ko'rsa, kelamiz ham chiqarib oladi. O'tirib turgin. Dadajon, meni kechiring. Doim sizlarni o'laman, o'laman deb qo'rqitib yurardim. Mana bugun bir kunlik umrim qopti. Qo'lingizdan kelsa meni olib qoling, dada. Axir tanishlaringiz ko'p-ku, dada. Iltimos, olib qoling meni. O'lgim kelmayapti. Nimalar qilib qo'yding, bolam? Axir bitta farzandimizdan ajralganmiz kammidi. Agar ona shu ahvolini bilsa, bilasan nima bo'ladi? Yuragi yorilib o'ladi. Bir nima qiling shu bolam, asrab qoling. Iltimos qilaman. Afsuski, hamma chorani qildik. Manaman degan professor olib kelsangiz ham hech narsa qilolmaydi. Hamma ayb o'zida. Meni kechiring. Undan ko'ra o'g'lingizni oxirgi bir tilagi bo'lsa, shuni bajo keltiring. Bola, sen, Arun, seni yaxshi ko'radigan qiz. Koridorda yig'lab turibdi. Balkim, chaqiring, oxirgi so'nggi so'zingni aytib qolarsan. Ha? Dadajon, dadajon, meni kechiringlar. Menga biror korxol bo'lsa, mendan rozi bo'ling, iltimos. Agar omon qolsam, sizlarni xafa qilmayman, dadajon. O'zim ishlab, o'zim pul topaman, dada. Agar men o'lib qolsam, domlani janaza o'qishga ko'ndiring, iltimos. Bu dunyodan kofir bo'lib ko'z yumgim kelmayapti, dada. Sevinchim, sen aytganing to'g'ri ekan. Yig'lama, Sevinch. Har doim o'laman, o'laman deb yurganimga farishtalar omin qilardi menimcha. Nega unaqa deysiz? Hali hammasi oldinda, hali Xudo xohlasa bu ish bo'lmagandek ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi, menga ishoning. Sen bilan qancha orzularim bor edi. Seni tashlab ketgim kelmayapti. Sendan bir iltimos.
Men o'lganimdan keyin baribir turmushga chiqasan. Faqat olimga turmushga chiqma. U yaxshi bola emas. Seni xafa qilgan bo'lsam, mendan rozi bo'l. Nega unaqa deysiz? Nega unaqa deysiz? Hali hammas oldinda-ku, meni tashlab ketmoqchimisiz? Men sizni juda ham yaxshi ko'raman, nega? Hali hammas oldinda. Tuzalib ketasiz. Bu narsalar bo'lmagandek bo'lib ketadi. Menga ishoning. Menga sizdan boshqa hech kim kerakmas. Hali birga bo'lamiz, hali hammas oldinda. Agar o'g'il farzand ko'rsang, iltimos. Sevgimiz hurmati o'g'lingni otini Botir qo'y. Meni unutvorishingni istamayman. Hammasidan o'zim mahmoqligim sababli ayrilibman. Vitaminlarni ichib, uydagilarni qo'rqitmoqchi edim xolos. Hammasi bunchalik jiddiylashib ketadi deb o'ylamagandim. Hushimga kelganimdan buyon o'zimni yomon his qilyapman. Turishga ham holim yo'q. Boshimni ko'tara olmayapman. Bilmadim, menga nima bo'libdi. Sevinch. Iltimos, meni biroz yolg'iz qoldir. Faqat yig'lamagin. Xo'p, xo'p. Xayr, yaxshi bo'ladi, xo'p. Nimalar qilib qo'ydim-a? Nahotki bir kun o'tar o'tmas bu yorug' dunyo bilan xayrlashaman. Umrim davomida farzand bo'lib, inson bo'lib nima qila oldim? Na biror odamga, na ota-onamga yaxshilik qilmadim. Faqat ularni qo'rqitib, maqsadimga yetishni o'yladim. Bechora dadam oxirgi pullariga men uchun Nexia mashinasini sotib olibdilar. Endi uni haydash ham nasib qilmaydi. Sevinchim vaqt o'tib begonaga yor bo'ladi. Ey Xudoyim, meni kechir. Doktor! Doktor, yordam beringlar. Doktor! Bo'g'ilib ketyapman. Doktor, qayoqdasiz? O'z aybim bilan o'lishni xohlamayman, doktor. Menga yordam beringlar, doktor. Senga hozir men emas. Yaratgan egam va ota-onangning duosi yordam beradi. Men yashashni xohlayman. Menga qanaqa qo'l qildinglar? Doktor, men yashashim kerak. Men o'lishim kerak emas. Men o'lishim kerak emas. Men o'lishim kerak emas. Doktor, nima o'lim holati boshlandimi? Yo'q, bu qattiq stressdan. Biroz yotsin, keyin o'ziga keladigan dori qilamiz. Voy, bechora yigit. Endigina tavbasiga tayangan diye. Tavbasiga tayansin deb shunaqa qildim. Suhrob aka, sizni uncha tushunmadim. Bundan chiqdi, bemor o'lmaydimi? Yo'q. Ichgan dorilari, vitaminlar, yo'talga qarshi dorilar ekan. Bunga axir bizda haqqimiz yo'q. To'g'ri. Haqqimiz yo'q. Shifokormiz. Lekin yig'lab titrab o'tirgan otasini oldidagi burchimcha. Agar shuni qilmaganimda bu holat yana qat takror va takror bo'laverardi. Oxirchi o'lim bilan tugardi. Bu gapingizga hatto men ham ishonibman. Ko'zim oldiga yoshgina yigit morgda ichi yorilib yotgani kelib juda ham achinib ketdim. Siz bir marta achinasiz. Ota-onasi-chi? Har kun achinadi.
Ko'ryapsiz. Oyoqda zo'rga turgan qariyalar, kasallar. Bu hayotda bir soatgina yashab qolish uchun qancha kurashadi? Qancha intiladi? Kasalliklardan o'lib ketgan bemorlarni ko'rganman. Ularchi? Bu hayotda yashash uchun umidli ko'zlari nigohimda qotib qolgan. Bu ahmoqcha. Yoshgina bo'lib o'lishni xohlayapti. Nega men bunga qarshi chiqishim kerak? O'lib ketaversin. Taqdir bilan yuzma-yuz kelsin. Shunda Allohning borligiga, uning haqligiga, taqdir yashashning bekanligini ota-onasining qadriga yetadi. Shoyat ko'zi ochilsa. Birpas turib, o'ziga keladigan muolaja qilib uyiga javob berib boramiz. Ketaversin. Allohim, meni hayotga qaytarganing uchun o'zingga ming shukr. O'zing gunohlarimni kechirgan. Ota-onamni asragan. Boshqa bunday noma'qulchiliklar qilib, o'lim bilan o'ynashmayman. Ana. O'g'limizning baxti bor ekan. Mayli. Shukr. Ke bolam. Dadajon, oyijon, meni kechiringlar. Sizlarning duoingiz meni asrab qoldi. Boshqa hech qachon sizlarning yuragingizga azor bermayman. Oldin ish topib ishlayman. Keyin uylanaveraman-da. Kreditni ham o'zim uzaman, dadajon. Kreditdan xavotir olma, o'g'lim. Bir amallab to'lab olamiz. Seni yangilikdan xabaring yo'q shakli. Nima, sevinch qo'ng'iroq qilmadimi? Yo'q. Dadas, aytaveray. Onasi o'zi gapi mana shu yangilikdan boshlasin kerak edi. Bolajonim, sevinch xonikiga suvchilikka bordim. Ota-onasi shunaqangi bir ajoyib, aqlli, xushli, ziyoli insonlar ekan. Kelishdik, to'yni ham imijimida haligi kam xarj qilib o'tkazadigan bo'ldik. Seni o'rtog'ing aldabdi, bilding? Narsinaqa? O'g'lim, Xudo xolisa, mana shu 3-4 oy ichida seni to'yni ham o'tkazib yuboramiz, Xudo xolisa. Rostdanmi? Buni zo'r yangilik desa bo'ladi-ku. Endi o'g'lim, sen hadib yotaverma. Sen soppa-soqsan. Ertangi opangni beshik to'yini o'tkazib olsak, keyin katta to'yga tayyorgarlikni boshlaymiz. Bo'ldi, dadajon. Bozorlik qilish kerakmi? Ertaga o'zim siz bilan bozorga boraman. Hey, bozorlikni o'zim hammasini qilib qo'yganman, bildingizmi? Ha. Bu yog'iga. Yordamchi hamisha hozir. Ha. Dadasi, shu bolam bitta duo qiling. Mar ilohon. Allohim, hamma balolarni ortda qo'ygani rost bo'lsin. O'g'limizning fe'l atvorini o'zgarganiga ham Allohga shukr. Bu yog'iga insofli. Yaxshi bo'lsin, kelajagi kuyov bo'lsin. Oilamizga tinchlik, xotirjamlikni ato etsin Allohim. Bolalarimizning baxt-saodatini ko'rib yilik onasi. Allah akbar, baxtli bo'linglar bolam. Jonim, yurmanga qarashib olgin. Hozir ovqat topib kelamiz. Yur bolam. Ay, o'zingga shukr. O'g'limga to'g'ri yo'lni ko'rsatganing uchun o'zingga shukr.